Siz bu videoni ko'rayotgan paytingizda bilingki men boshqa Moskvada va Rossiyada bo'lmayman. Balki Tojikistonda, balki zindonda bo'laman. Bu Tojikistonlik huquq faoli mehnat muhojirlari yetakchisi Izzat Amonning ommaga aytgan oxirgi so'zlari. Uning Rossiyadan badarg'a qilinishi va Dushanbeda hibsga olinishi bahs-muhokamalarga, norozilik namoyishlariga sabab bo'lmoqda. Xalqaro huquq himoyachilari ham uning taqdiridan xavotir bildirmoqda. Moskvadagi tojiklar markazi raisi Xolif Izzat Amonovichning Rossiya fuqaroligi bekor qilinib, u 25 mart kuni Moskvadan Dushanbega yuborilgan va aeroportda hibsga olingan. 27 mart kuni Tojikiston Ichki ishlar vazirligi Xolif Izzatullo Amonovich yashash qoidalariga rioya qilmaganligi va noqonuniy yo'l bilan fuqarolik olganligi sababli Rossiya hududidan haydab chiqarilganligi va Tojikistonda jinoyat kodeksining qalloblik moddasi bilan hibsga olinganligini ma'lum qildi. Aynan shu 27 mart kuni YouTube tarmog'idagi Izzat Amon kanalida uning oxirgi ommaviy chiqishi e'lon qilindi. Video murojaat 2021 yilning 23 mart kuni yozib olingan. Video murojaatda u zamoni ki shuma in video raso tomosha meknit mutmain bo'lishdi ki man digardan territoriya Moskva va territoriya Rossiya nisdam. Siz bu videoni ko'rayotgan paytingizda bilingki men boshqa Moskvada va Rossiya hududida bo'lmayman. Ehtimol borki men Rossiya hududini tark etsam va muammoga duch kelsam, balki Tojikistonda, balki zindonda bo'lsam, deya ta'kidlaydi. Va imkon boradki mo territoriyani Rossiyada tarkunim va dar mushkil qaror doraym va shoyat dar Tojikiston yo shoyat dar zindon bo'lishim. Izzat Amonning umr yo'ldoshi Sayyora Tag'oyevaning Ozodlik radiosi bilan suhbatda aytishicha, huquq himoyachisining o'zi 22 mart kuni oxirgi marta uyiga kelgan va Rossiyaning tegishli organlari uning fuqaroligini bekor qilganligini aytgan. 23 mart kuni uydan chiqib ketib, qayta kelmagan. Huquqshunos Jamshid Yorov fikricha, Izzat Amonga huquqiy shikoyat uchun imkon berilmagan. Rossiya fuqaroligini bekor qilish haqida sud qaror chiqargani holda uning o'zi qayta shikoyat qilish huquqiga ega bo'lar edi. Bu Rossiya qonunchiligida ham Tojikiston yoki dunyoning boshqa istalgan davlatida ham shunday. Shuning uchun ham bizning fikrimizcha Izzat Amon sud hukmi bilan yuborilmagan, balki majburiy yuborilgan yoki Tojikistonga o'g'irlab ketilgan. Deydi huquqshunos. Izzat Amon Dushanbeda hibsga olinganidan keyin uning ustidan shikoyatchilar soni kundan kunga ko'paymoqda. Ularning aksariyati Izzat Amondan moddiy zarar ko'rganligini iddao qilmoqda. Oxirgi ma'lumotlarga ko'ra, shikoyatchilar soni 7 nafarga yetgan va da'vo qilinayotgan mablag' 130 ming AQSh dollaridan oshadi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan bir-biriga o'xshash da'volar odamlar orasida istehzolarga ham sabab bo'lmoqda. Huquq himoyachilari Izzat Amonning ishi uyushtirilganligiga e'tibor qaratishga urinmoqda. Moskvada yuzlab tojikistonliklar Tojikiston elchixonasi oldida Izzat Amonning ozod etilishini so'rab, norozilik namoyishiga ham chiqishdi. Izzat Amonning Tojikistonga qaytarilishi va hibsga olinishi xalqaro maydonda ham e'tiborni jalb qilmay qolmadi. Mayzi Vayherding, Stiv Sverdlov, Edvard Lemon kabi taniqli huquq himoyachilari Izzat Amon ishi yuzasidan xavotir bildirishmoqda. Izzat Amon bilan bog'liq hodisa rus jamiyati faollarini ham befarq qoldirmadi. Taniqli rus jurnalisti Maksim Shevchenko o'zining YouTube kanalida Izzat Amon haqida so'zlab, bu holat Rossiya uchun sharmandali ekanligini aytadi. Tajikskiy pravozashchitnik Izzat Amon. Как правозащитник, он не так, что прям выступал против режима Рахмона. Может, там один ролик записал с критикой, а так вообще он боролся за права трудовых мигрантов в России из Таджикистана. Tojik huquq himoyachisi Izzat Amon Rahmon rejimiga qarshi chiqishlar qilmas edi. Balki bir rolik yozib tanqidlar qilgandir. Umuman u mehnat muhojirlarining huquqi uchun kurashar edi. Izzatni yaxshi bilar edim. U odamlarga yordam berar edi. Og'ir holatlarda yordam qo'lini cho'zar edi. Uni to'satdan ushlab Dushanbega yuborishdi. Izzat Amon Rossiyada diplomatiya akademiyasini bitirgan, nomzodlik risolasini yoqlagan. 1996 yildan beri Rossiya
fuqarosi, ahli oilasi bilan shu yerda yashar edi. Meni masalaning boshqa tomoni qiziqtiradi. Rossiya fuqaroligi nima? Rossiya fuqarosini pasportini olib yirtib tashlashdi va 3 kun ichida boshqa davlatga berib yuborishdi. Har bir odam bilan bunday holat kuzatilishi mumkin. 3 kun ichida uni pasportini tortib olib samolyotga o'tirg'izib deport qilishdi. Vaholanki minglab tojikistonliklar navbat kutib o'tiribdi. Izzat Amonni navbatsiz yuborishdi. Chunki bu kimgadir kerak edi, deydi Shevchenko. А Изада Амона взяли и выслали буквально за 3 дня, потому что так было надо кому-то. Tojikistonlik tahlilchi Abdumalik Qodirovning aytishicha, tojik muxoliflari uchun Rossiya bexatar davlat emas. In nafarhoye ki aqidahoye ziddi hukumati doran yoki aqidahoye ozod doran, boyad ki fikr konan ki to kujo digar unho metavonan dar Rossiya qaror girand yo na. Erkin fikrli yoki hukumatga qarshi fikrlarga ega bo'lgan kishilar Rossiyada qolish-qolmasligi masalasini yaxshi o'ylab ko'rish kerak. Mening fikrimcha ular o'z hayotlarini xatar ostida qoldirmaslik uchun Rossiyadan chiqib ketishi va boshqa xavfsiz davlatlardan boshpana topishi haqida o'ylashlari lozim, deydi Qodirov. Safar qilan va unga joyga shavan to'yinki hayoti xudro zeri xatar nazoran. Ozod mas'ul Tojikistondan Amerika ovozi uchun.